savol men bitta narsaga hayronman nimaga juda ko'pchilik insonlar turkmanistonning prezidenti qurbongulni yomon ko'radi axir uni ham ba'zian qilayotgan yaxshi ishlari borku masalan yaqinda qadr kechasini hurmati uchun turmada o'tirganlarning ko'pchiligini gunohini kechirib turmadan bo'shatdi axir uni ha deb yomonlayverish mana bu qilayotgan ishlariga haqsizlik emasmi endi bu yerdag odamlarning qurbonguli haqida aytayotgan gaplarining o'rinli yoki o'rinsiz ekanligi haqida bir fikr bildirmasdan oldin qurbongulning kim ekanligi va qadr kechasining qanday kecha ekanligi haqida ozgina to'xtalib ketaylik ana undan keyin qurbon guli haqida xulosa qilamiz inshaalloh <laughs> avvalambor shuni o'ylab ko'raylikki mana siz aytyapsiz qurbongulni qilayotgan yaxshi ishlari ham borku deya ya'ni qadr kechasini hurmatiga turmadagilarni gunohini kechirib ularni turmadan bo'shatdi deyapsiz xo'p mayli hozircha shundoq bo'lib tursin faqat sizning ushbu so'zlaringizga ozgina tafakkur qilaylik faqat mana ushbu so'zlarni xolis eshitinglar kim nima desa ishonib ketmasdan oldin yaxshilab eshitinglar ana undan keyin xulosa qilasizlar aks holda meni aytayotgan so'zlarimga tushunmay qolasizlar hatto alloh taolo ham alam najaallahu aynayn vali sano va ve shafatayn oyatini demokratlarning foydasiga ishlatasizlar deb nozil qilmadi vahadaynahunnajiday qilishligimiz uchun nozil qildi ya'ni ikki ko'z quloq til va aqlni faqat mana bu dunyoda haq va botilni ajratasizlar deb berdi chunki inson tabiatining zalolatdan hidoyatga chiqishining yagona yo'li kim nima desa ha deb ishonib ketmasdan o'z aqli bilan xulosa qilib ko'rish bilan bo'ladi shuning uchun alloh taolo qur'oni karimning yuzlagan oyatlarida insonlarni zalolatdan hidoyatga chiqishligi uchun la ayatil qomiundy xitob qiladi ya'ni aql egalari uchun oyat alomatlar bordir deya shuning uchun ushbu mavzuga ham xolis xulosa qilishga harakat qilinglar chunki ushbu mavzuimiz hayot mamot masalasi bo'lganligi uchun endi esa mavzuyimizga qaytadigan bo'lsak o'zinglar o'ylab ko'ringlar o'zi haqiqatdan h qurbonguli uchun qadr kechasining bir qiymati bormi yoki qurbonguli haqiqatdan ham aynan qadr kechasi hurmat qilganligi uchun turmadagilarni bo'shatdimi o'ziz o'ylang g'irt demokrat hatto diktatorlik bilan xalqini juda og'ir siquvlar bilan boshqarib kelayotgan odamga qazir kechasining qanchalik qiymati bo'lishi mumkin keling mana shu mavzuni insof bilan tafakkur qilaylik o'zinglar o'ylanglar qadr kechasini hurmat qilgan odam mayli u kim bo'lishidan qat'iy nazar farqi yo'q hali u haromxo'rni aytmay turaylik u haqida keyin xulosa qilamiz oldin qadr kechasini hurmati qanaqa bo'lishligi kerakligi haqida oydinlik kiritaylik ana undan keyin haromxo'r haqida xulosa qilamiz inshaalloh avvalambor shuni unutmasligimiz kerakki o'zi aslida qadr kechasi ham odatdagi kechalarga o'xshagan bir kecha bo'lib qiyomatgacha keladigan butun butun insonlarning hayotiga yechim bo'lishligi uchun alloh taolo u kechada qur'oni karimni nozil qilganligi uchun u kecha qadrli kechaga aylandi va shuning uchun ham qadr kechasi ming oydan ham afzaldir dedi alloh taolo chunki alloh inna fi deya u kechada qur'onni nozil qilganligi uchun min alfi shahr dedi ya'ni u kechani ming oydan ham afzaldir dedi demak bu yerda xulosa shuki biz musulmonlar o'laroq e'tiborni ko'proq o'sha kechadan ko'ra o'sha kechaning qadrli bo'lishiga sabab bo'lgan qur'oni karimga e qaratsak to'g'ri yo'lni tutgan bo'lamiz aks holda bir yilning uch yuz oltmish to'rt kunini harom qilingan amallarni qilib qadr kechasi kelganda esa ertalabgacha uxlamasdan qilgan ibodatlarimizning hech qanday foydasi yo'qdir shuning uchun bizlar qur'onni hayotimizga rahbar qilaylikki qadr kechasida qilgan ibodatlarimiz duolarimiz alloh dorgohida qabul bo'lsin hamda alloh taoloni qadr kechasining aynan qaysi kecha ekanligini sir tutganligini hikmati ham shu bo'lsa kerak vallohu alam ya'ni e'tiborimizni qadr kechasidan ko'proq qur'oni karimga e qaratishimizni xohlagani uchun hatto oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisda ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan qadr kechasining qaysi kechasi ekanligini farq qilsam nima qilishimni buyurasiz yo rasululloh deganda o'ttiz raqat namoz o'qigin o'n besh pora qur'on o'qigin demadi faqat uxlamasdan oldin allohdan gunohlaringni kechirishligini so'rab duo qilgin dedi demak xulosa shuki qadr kechasi o'zidan o'zi özde qadrli bo'lgani yo'q u kechada butun insoniyatga yo'l ko'rsatish uchun qur'oni karim nozil bo'lgani uchun qadrli bo'ldi u kecha endi esa o'ylab ko'ring u kechada faqat qur'on nozil bo'lgani uchun ming oydan ham afzal bo'larkan demak o'sha qur'onning o'zini bir inson o'z hayotiga rahbar qilib olsa nima bo'larkan buni tasavvur qilish ham mumkin bo'lmasa kerak endi mana buni bir aqlli inson bir biriga solishtirib ko'rsa bunday imkonni qo'ldan boy beradimi buni esa o'zinglar xulosa qilasizlar demak qadr kechasi odatdan bir kecha bo'lmaganli kabi u kechaning qadrli bo'lishiga sabab bo'lgan qur'oni karim ham e'tiborsiz tashlab qo'yiladigan emas va bularga o'xshagan o'nlagan misollarni keltirish mumkin faqat men ushbu mavzuni faqat misollar bilan to'ldirishni xohlamadim maqsadim sizlarni xolis xulosa qilishga da'vat qilish bo'lgani uchun misollarni qisqa qisqa qilib aytyapman shuning uchun xulosa shuki qadr kechasiga hurmat ko'rsatgan inson shubhasiz u kechaning qadrli bo'lishiga sabab bo'lgan qur'oni karimga ham hurmat ko'rsatishi shartdir yo'q agar hurmatni faqat qadr kechasi ko'rsatib u kechani qadrli qilgan qur'onga hurmat qilmas ekan uning misoli xuddi ochlikdan o'lim to'shagi yotgan insonga kelib non berib o'limdan xalos qilgan odamga rahmat aytishni o'rniga nonko'rlik qilib uni ustiga zulm ham qilgan odamning misoliga o'xshaydi chunki insonlar zalolat yo'lidan jahannam sari yo'l olayotganda insonlarni zalolatdan qutqarib jannat sari yetaklagan yagona yo'l qur'oni karimning ko'rsatgan yo'lidir endi esa mavzuning boshida nima uchun qurbon guliga haromxo'r deya boshlaganimizning sababini o'rganishga harakat qilamiz inshaalloh ya'ni yuqorida keltirgan misollar tushunarli bo'lgan bo'lsa sizlarga ba'zi savollar bilan davom ettirmoqchiman endi esa savollarga diqqat qadr kechasia hurmat ko'rsatgan odam qur'onga ham hirm hurmat ko'rsatishi kerak bo'lsa u zamon nega o'sha kechani qadrli qilgan qur'onni o'z hayotlariga rahbar qilgan insonlarni turmadan bo'shatmasdan haliyam ushlab o'tiribdi axir qadr kechasini hurmat uchun birovlar turmadan bo'shatilishi kerak bo'lsa birinchi bo'lib qur'onni o'z hayotlariga rahbar qilgan insonlar bo'shatilishi kerak emasmi hamda ularni bo'shatayotganda biz sizlarni qadr kechasi hurmatiga gunohlarini kechirdik deb emas aksiga ulardan kechirim so'ragan holatda bo'shatishi kerak kechiringlar biz sizlarni nohaq turmaga qamabmiz deya chunki qur'onni hayotiga rahbar qilgan inson hech qachon gunohkor bo'lmaydi faqat qur'onga dushman bo'lgan zolim va kofirlar uchun musulmonlar gunohkor hisoblanadi ammo u haromxo'r esa nima qilyapti qadr kechasidan foydalanib qadr kechasi begona bo'lgan qayerdagi zinokorlarni o'g'rilarni poraxo'rlarni tajovuzchilarni xullas barcha haqiqiy ma'noda jinoyatchilarni bo'shatayapti ammo kelib kelib aynan qadr kechasini qadrli bo'lishiga sabab bo'lgan qur'onni o'z hayotlari rahbar qilgan insonlarni esa haliyam turmada ushlab o'tiribdi hatto aynan qadr kechasi bo'lishiga qaramasdan o'sha kechasi ham kim uyida qur'on o'qib o'tirganligini bilib qolsa uni ham uyiga bosqin qilib olib borib turmaga qamayapti mana bularga jiddiy bir shaklda tafakkur qilishimiz kerak emasmi endi mana bu joyda ba'zi insonlar shuncha misol keltirsan ham baribir e'tiroz qilishi mumkin nimaga unaqa deyapsan u faqat qadr kechasi hurmat ko'rsatmasdan masjidlar ham qurdiryapti deya bunaqa insonlarga de esa javobimiz shuki ularning qurdirayotgan masjidlarning misoli yig'lab o'tirgan bolaning yig'lamasligi uchun og'ziga rezinka solib qo'yganga o'xshaydi chunki shunday qilmasa turkmaniston xalqining to'qson to'qqiz foizi musulmon bo'lganligi uchun boshlaridagi hokimning islom dushmani ekanligini anglamasligi uchun masjidlar qurdirib qo'yadi va shu bilan ham tek qo'yib qo'ymaydi uni ustiga masjidda qilinadigan ma'ruzalarni ham tepadagi zolim hokimlar belgilab beradi masjiddagi domlalarning hech birisi olloh ayt deganlarning hammasini ayt olmaydi faqat namoz ro'za zakot kabi ibodatlarni gapirtiradi islomning boshqa mavzulari haqida esa ruxsat bermaydi chunki insonlarga qur'ondagi barcha hukmlardan aytilsa insonlarni uyg'onib ketishidan qo'rqishadi mana bu haromlar mana shuning uchun xulosa qiladigan bo'lsak qurbono'li degan haromxo'r hech bir zamon islomning foydasi uchun bir ish qilgan emas va bundan keyin ham qilmasa kerak vallohu alam shuning uchun qadr kechasi odamlarni turmadan bo'shatdi deb o'zilarni aldatib qo'ymanglar agar haqiqatdan ham qadr kechasi ozgina bo'lsa ham hurmati bo'lganda edi haqiqiy ma'nodagi jinoyatchilar qamoqda bo'lib qur'onni hayotlarga rahbar qilganlar esa ozodlikda bo'lar edi shuning uchun qurbon qoliga zolim haromxo'r deyish mumkindir chunki zolim zolimligicha qolaveradi faqat undan butunlay qutulsalaring zolimning zulmidan qutulasizlar inshaalloh <laughs>